Assalomu alaykum muhtaram prezidentim, oliy bosh qo'mondonnim, hurmatli tadbir ishtirokchilari. Bugun kamtarona xizmatlarimni yuqori baholab, menga yuksak harbiy unvon bilan taqdirladingiz. Buning uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bu birinchi navbatda bu mukofot va yuksak harbiy unvon menga emas, balki armiyaga bo'lgan munosabat va harbiy xizmatchilarga bo'lgan g'amxo'rlik deb hisoblayman. Shu bilan birga shaxsan menga bu katta avans oliy bosh qo'mondonim va buni oqlash uchun men kecha-yu kunduz faqat mehnat qilishim va yuksak mas'uliyatni o'zimga olishimni anglab yetyapman. Muhtaram prezidentim, oxirgi yillar siz rahbarligingizda olib borilgan islohotlar natijasida milliy armiyamiz mamlakatimizning mustaqilligi, chegaralarimizning daxlsizligi, xalqimizning tinch va osoyishta hayotini ta'minlashni chinakam kafolatiga aylandi. Armiyada siz olib borayotgan islohotlar barcha jabha va sohalarni qamrab olmoqda. Jangovar shaylik, jangovar tayyorgarlik takomillashtirildi. Harbiy ta'limni tubdan takomillashtirib berdingiz muhtaram prezidentim. Bundan tashqari armiya zamonaviy qurol aslahalar bilan ta'minlanmoqda va bu ishlar davom etmoqda. Ijtimoiy himoya masalalariga katta e'tibor beryapsiz. Umuman olganda oliy bosh qo'mondonim siz tomonidan armiyaning barcha muammo masalalari yechilmoqda va barcha sharoitlar yaratib bermoqdasiz. Men aytishim mumkinki, hozirgi yangi O'zbekistonni, yangi milliy armiyasini qisqa muddatlarda siz shakllantirdingiz. Biz harbiylar sizni barcha topshiriqlaringizni bekamu ko'z so'zsiz bajarishga, armiyaning kuch-qudratini, jangovar shayligini oshirishga, siz belgilab bergan harbiy ta'limni transformatsiyasini oxiriga yetkazib takomillashtirishga, shaxsiy tarkib va jangovar ruhini mustahkamlashga va'da beraman. Barcha shaxsiy tarkib, barcha kuchimizni, bilimimizni hamda tajribamizni safarbar etamiz. Oliy bosh qo'mondonim, men sizni oddiy askariy sifatida aytmoqchimanki va sizni ishontirib aytaman, yurtimiz tinchligi, xalqimiz osoyishtaligi uchun jonimizni fido qilishga tayyormiz. O'zbekiston Respublikasiga, xalqimga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Assalomu alaykum muhtaram prezidentim. Avvalambor bu ishonch va yuksak oliy unvon uchun minnatdorchilik bildiraman. To'g'risi bu unvon men uchun va butun ichki ishlar idoralari xodimlari uchun ham avans va juda ham katta mas'uliyat. Men bilan birgalikda bugun 12 nafar, ayniqsa 3 nafar viloyat ichki ishlar boshqarma boshliqlarini ham siz taqdirlaganingiz, bu ichki ishlar idoralariga sizni ishonchingiz va muruvvatingiz deb qabul qilamiz. Muhtaram prezident, siz boshchiligingizda so'nggi yillarda ichki ishlarda juda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirildi. Ichki ishlar idoralari uchun barcha zamonaviy texnika, qurol aslahalar, ijtimoiy sharoitlar, uy-joy va so'nggi rusumli sun'iy intellekt bilan ishlaydigan tizimlarni o'zingiz yaratib berdingiz. Yil boshidan boshlab muhtaram prezidentimiz mahallalarga tushib, ichki ishlar xodimlari mahallaboy aholini rozi qilish, tinchlik osoyishtalikni saqlash, jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish bo'yicha topshiriq berdingiz. Albatta bu ishlarni so'zsiz bajaramiz. Men sizga va'da beraman, butun ichki ishlar idoralari nomidan bugungi sizni bildirgan ishonchni yana bir bora mas'uliyatni his qilgan holatda barcha tizim xodimlari bilan birgalikda 24 soat mahallada tushib, xalqimizning ishonchini oqlash, jinoyat va huquqbuzarliklardan xoli hududga aylantirish, jinoyatlarni barvaqt fosh etish, giyohvandlik va psixotrop moddalardan xoli hududga aylantirish bo'yicha barcha kuch va vositalarimizni safarbar qilamiz. O'zbekiston Respublikasiga, muhtaram prezidentimga, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Assalomu alaykum muhtaram prezidentim. Avvalo menga berilgan yuksak darajali unvon, men o'ylaymanki, ko'p sonli prokuratura organlarining kamtarona mehnatlariga bo'lgan yuksak baho deb bilaman. Buning uchun barcha xodimlarimiz nomidan sizga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. Muhtaram prezidentim, avvalambor prokuratura organlari siz tomonidan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarni natijalariga qandaydir hissa qo'shgan bo'lsa, u ham bo'lsa, birinchi navbatda sizni tashabbuslaringiz, topshiriqlaringiz, sa'y-harakatlaringiz natijasida erishdik. Yana bir narsani alohida ta'kidlash kerakki, siz avvalambor huquqni muhofaza qiluvchi organlar, shu bilan birgalikda barcha tuzilmalar o'rtasidagi hamkorlikni ta'minlab, bizga ushbu sharoitlarni yaratib berdingiz. Hozirgi kunda barcha sinovlarga, xavflarga bardosh bera oladigan haqiqiy tizim shakllanmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi deb o'ylayman. Muhtaram prezidentimiz, siz 5-mart kuni barchamizga mamlakatimizni korrupsiyadan xoli qilish bo'yicha
Milliy Kengashning kengaytirilgan yig'ilishda alohida topshiriq bergan edingiz. Mana hozirgi kunda Milliy Kengash bilan birgalikda biz bu boradagi topshiriqlarning ijrosini ta'minlashda joylarda ishlarimizni amalga oshirib kelmoqdamiz. Sizni ishontirib aytamizki, biz avvalambor parlamentimiz, hukumatimiz, eng asosiysi keng jamoatchiligimiz bilan birgalikda bu yil yakuniga ko'ra mamlakatimizni maishiy korrupsiyadan xoli hududga aylantirishga va'da beraman. Yana bir narsani alohida ta'kidlashga ruxsat bersangiz, O'zbekiston islohotlarining asoschisi, 3-Renessans g'oyasining muallifi, sizdek hazrati inson rahbarligida xizmat qilish buyuk baxt. Ushbu baxt va sharafga muyassar bo'lish bizning hayotimiz mazmunidir. O'zbekiston Respublikasiga, muhtaram prezidentimizga, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman.